Assalomu alaykum do'stlar. Vrachniy xirurg kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek men neyroxirurg Jahongir. Bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan dolzarb mavzulardan biri, ya'ni umurtqa pog'onasida uchraydigan kasalliklar. Bulardan eng keng tarqalganlaridan biri osteoxondroz yoki grija, xalq tilida aytganda disk churrasi. Ya'ni buni profilaktika qilish, davolash metodlari va reabilitatsiya jarayonlari haqida to'liq suhbat olib borishga harakat qilaman. Xo'p, hozirgi kunda butun dunyo miqyosida, ya'ni umurtqa pog'onasida uchraydigan osteoxondroz grija kasalligi 80% dan ko'proq insonlarda uchrayapti. Ya'ni har bitta oilada agar olib qaraydigan bo'lsangiz, 5 kishilik oila deb qaraydigan bo'lsangiz, 3 nafar a'zosida bu kasallik bor. Kimki hozir borib MRT tushadigan bo'lsa, albatta MRT ga yozilgan bo'ladi osteoxondroz пояснично-diapazonочный poyasnichna deb. Bu bor narsa, bu bor haqiqat. Endi bundan vahimaga tush kerak yo'q, vahimaga tushish kerak emas. Nima uchun? Qachonki grijaga bu aylanani qachonki grija deb yuritiladi, agar uning razmeri 5,5 mm dan yuqori deyiladigan bo'lsa, shunda grija deb ko'rsanglar zaключениyalarga ham yozilgan bo'ladi. Endi hamma grijalarni operatsiya qilish kerakmi? O'zi qachon operatsiya qilish kerak? Nahot buni medikamentoz yo'l bilan yoki bir jismoniy harakatlar bilan davolab bo'lmasa? Albatta bo'ladi. Biz ya'ni vrachniy xirurglar hech qachon kelgan grijani albatta tezlik bilan operatsiyaga yo'naltirmaymiz. Avval biz savol beramiz. Avval biz anamnez yig'amiz. Ya'ni qachondan buyon og'riysiz? Lecheniya oldingizmi shu orada? Necha marta lecheniya oldingiz? Lecheniyadan so'ng qanaqa ahvolingiz? Ta'sir qilyaptimi, qilmayaptimi? Agar bizga kelgan patsientning fikri bo'yicha 3-4 marta lecheniya oldim, foyda bo'lmadi, boshqa qildim, foyda bo'lmadi deyiladigan bo'lsa, biz ko'ramiz. Agar rostdan ham bu holatda operatsiya qilishga aniq bir ko'rsatma bo'ladigan bo'lsa, biz unda operatsiyaga yo'naltiramiz. Endi qachonki medikamentoz yo'l bilan davolanadi, qachon agar sizdagi grija yoki osteoxondroz sizga oshiqcha og'riq bermayotgan bo'lsa yoki etelik qo'pol nevrologik kamchiliklarni sizda paydo qilmagan bo'lsa, shu holatda siz misol uchun aytaylik lecheniya olib davolanib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agar sizda kuchli nevrologik defitsitlar paydo bo'lgan bo'lsa, ya'ni aytaylik siydik tutilib qolishi, erkaklarda jinsiy muammolar paydo bo'ladi. Oyoqni ya'ni to'poqdan pastga, ya'ni oyoqni yuza qavati tepaga ko'tarilmaydigan yoki pastga tushmaydigan bo'lib qoladi. Agar mana shu holatlarda, ya'ni biz parez deb aytamiz bu narsalarda, shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, unda operatsiyaga bu narsa ko'rsatma bo'ladi. Buni davolab o'tirishdi yoki qanaqadir kostoproflarga, manual terapevtlarga borishda aslo hojati yo'q. Vaqtingizni ketkizmang. Har bir ketgan vaqtingiz bu o'zingiz uchun minusga ishlaydi. Ya'ni bizda tibbiyotda shunaqa narsa bor, kaudalniy sindrom deyiladi. Kaudalniy sindromda 48 soat ichida operatsiya qilish kerak. Что ertaga осложнение bo'lmasligi uchun, ertaga asorat qolmasligi uchun. Agar 48 soatdan o'tib ketadigan bo'lsa, biz hech qanaqa ya'ni qo'limizdan narsa kelmaydi, faqatgina Xudodan so'rashimiz mumkin bo'ladi xolos. Ya'ni biz kerakli vazifani qilamiz. Bu nerv tiklanishi bu endi organizmning o'zining individual holatiga bog'liq. Ya'ni operatsiyadan keyingi reabilitatsiyalarga bog'liq bo'ladi. Endi hozirgi kunda eng ko'p, ya'ni bizi O'zbekiston aholisi tomonidan xatoliklarga yo'l qo'yilayotgan narsalardan biri, ya'ni o'zlari bilib bilmagan holatlarda qandaydir o'qimagan insonlarga, ya'ni men massajchiman, men grijani yo'q qilib yuboraman, men quritib yuboraman degan insonlarning oldiga yugurib borib olishi. Tan olaman, manualniy terapiya bu tibbiyotda bor narsa, tasdiqlangan narsa. Ya'ni biz o'zimiz ham ma'lum bir paytlarda manualniy terapiyaga ko'rsatma beramiz. Lekin qachonki manualniy terapiyani o'qigan inson qilish kerak. Do'stlar, albatta bu narsa gapim esingizlarda qolsin. Manualniy terapiyani
o'qigan insonga o'z ishini professionaliga boringlar. Ya'ni anatomiyani biladigan, umurtqa pog'onasidagi nervlarni biladigan, ya'ni bo'yin chigali, bel chigalinidagi nervlarni biladigan insonga boringlar. Ya'ni ko'chadan duch kelganiga bormanglar. Chunki hozirgi kunda O'zbekistonda bu juda ham ommalashib ketibdi. Men yaqinda borganda ko'rdim bu narsani, juda ham ommalashib ketgan. YouTube'larda ayniqsa ommalashib ketgan. Bunaqa insonlardan hushyor bo'linglar. Chunki men ko'pini ko'rganman. Shu Farg'onada ishlayotgan paytimizda ham bir bemor olib kelishgan kolyaskada. Ya'ni qanaqa? Mana kassapravga borgan, ya'ni ko'rsanglar uzun mana bunday nimasi bor, ponaga o'xshagan yog'ochi. Shuni belni bo'rtib chiqib turgan sohasi bo'ladimi? Qo'pol dehqon tilida tushuntirganda. Ya'ni biz tilda bu aytiladi, astistastrosk deyiladi. Ya'ni astistisiga, ya'ni poзвонокda astisti qismiga qaligini qo'yib turib uradi molotogi bilan. Mana zo'r bo'ldi, ochildi deydi. Yo'q do'stlar, bunaqa insonlardan hushyor bo'linglar. Chunki sog'liq sizlarniki, ertaga invalid bo'lib qolsanglar, ular hech qanaqa javob bermaydi. Ular bo'yniga olmaydi. Nima, sen operatsiya qilsang, sen operatsiyadan keyin yoki umuman operatsiyadan keyin bunaqa holatlar bo'lmaydimi? Unda nimaga shuncha odam operatsiya qildirma, yura olmay qolasan? Bu narsalar, ya'ni men aytishim mumkin, operatsiya doim ham uspешно o'tadi deb ayta olmayman. Chunki juda ko'p bemorlar so'raydi, garantiya bormi, garantiya yo'q. Biz o'zimiz garantiya bera olmaymiz. Ya'ni ertangi kunimiz nima bo'lishini biz bilmaymiz. Xuddi shuni singari siz ham bilmaysiz. Endi operatsiyadan asosiy maqsad nima? Operatsiyadan asosiy maqsad oyoqqa yoki qo'lga ketgan nervni bosib turgan yot fragmentni olib tashlab, nerv uchun yetarli, ya'ni erkin joy hosil qilish. Bizni qo'limizdan kelmaydi nervni tiklab qo'ya olish. Biz nervni tiklab qo'ya olmaymiz. Bizni qo'limizdan faqatgina ana shu nervni bosib turgan fragmentni olib tashlash, ya'ni disk rejasini olib tashlab, nervni erkin holatga keltirish. Endi bo'lishi mumkin, operatsiyalar bo'lishi mumkin, do'stlar, operatsiyalar bo'lishi mumkin. Ba'ziga operatsiyalar bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Ko'p holatlarda yaxshi rivojlanmagan hududlarimizda qilinadigan operatsiyalardan shunaqa aytaylik muammolar bo'lishi mumkin. Endi men ko'p ko'rmadim bunaqa holatni, ya'ni o'zini professionalman, o'z ishini ustasiman degan insonlar bunaqa narsalarni men kuzatmadim. Endi hozirgi kunda 21-asr texnologiya asrida, ya'ni monoportalni, biportalni, ya'ni endoskopik usulda disk rejasini olib tashlash degan xalq tilida lazerda deyiladi. Ya'ni kichik tirqish orqali kirilib, maxsus optika yordamida, ya'ni 200 ming martagacha kattalashtirilgan ekran orqali, ya'ni 4K formatda bu har bir narsa ko'rinadi. Ya'ni sizning nerv tolingiz, aytaylik, shu barmog'ingiz simchaloqdek bo'lib ko'rinib turadi. Bunaqa holatda xato qilish juda ham mushkul, juda mushkul. Ataylabdan xato qilmasa agar o'zi xohlab xato qila olmaydi. Chunki ko'rinib turadi, ya'ni ko'rinib turadi. Nerv qayerda ketyapti, qaysi nerv qanaqa, orqa miya qayerda turibdi, grija qayerda turibdi. Bu masala. Endi operatsiyadan keyin bizda yana bitta muammo, ya'ni bizning o'zbek xalqida uchraydigan, juda O'rta Osiyoda ayniqsa uchraydigan muammo, operatsiyadan keyin reabilitatsiyaning yo'qligi. Misol uchun mana Rossiya Federatsiyasida biz operatsiyadan keyin bemorlarimizni sanatoriya kurortlariga yuboramiz. Ya'ni 10 kun, 15 kunga. Bizda shunaqa narsalarga yetishmasligi, ya'ni operatsiyadan keyingi reabilitatsiya jarayonini juda ham sust rivojlanganligi. Shuning orqasidan, ya'ni aytaylik, qaytalanuvchi grijalar paydo bo'ladi. Yoki og'riqlar u darajada yaxshi yo'qolmaydi. Endi bu ham albatta bizning meditsinani hozirgi kundagi
bir sekin-sekin endi meditsinamiz mana rivojlanib boryapti. Bu narsalar ham yo'q bo'ladi degan umiddaman. Agar to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, qayerda operatsiya qilish kerak yoki qachon operatsiya qilish kerak degan ma'lumotlar qiziq bo'lsa, kommentariyaga izoh yozib qoldiring, like bosing, obuna bo'lib qo'ying kanalimga. Bundan qiziqroq ma'lumotlarni, ya'ni bosh miyaga oid bo'lgan ma'lumotlarni, bosh miyani turli xil sohalaridagi uchraydigan turli xil o'simtalarni, rak kasalliklarini, umurtqa pog'onasidagi yemirilishlarni, umurtqa pog'onasi sinish kasalliklarini hammasi haqida to'liq ma'lumotlar asta-sekinlik bilan berib boraman. Buning uchun sizdan поддержка, like va поделиться qilish kerak bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, o'zlaringni asranglar.